Hamaga salom alaykum, kanalimiz kuzatuvchilari, do'stlar, qadrdonlar. Bugun sizlar bilan Graf 24 Betwinner bookmakerida strategiya qiladi. Betwinner do'stlar. Minimumdan boshlaymiz. Как всегда, bankimiz 8 millionga yetar yetmas. 7 million 800. Shuni hozir 17 million 800 qilish kerak. Masalan, yaxshi bo'lardi, lekin yaxshi bo'lardi. 2x tomoshir boramiz do'stlar, o'zimiz eski strategiya bo'yicha. Hop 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 09 kommentlarni o'qiyapman. Videoingiz qancha uzun bo'lsa shuncha qiziq degan kommentlar xursand qildi odamni. Lekin videoni cho'zib oxir azar tekirib yutqizib qo'yishim xohlamasanglar. Menimcha me'yorda bo'lgan yaxshi emas. Osh. Nima harakat qilamiz? 2dan 03. Hop, hop, hop. Yana 2dan 03. 1.5 millionga yotib oldik. 05. 03. Va tur koeffitsient ajoyib 1.5 millionga chiqqanda tur koeffitsient berishi bu zo'r, juda ham zo'r. Onasini ham sen yondirdi. Oh, bala. Zo'r berdi, do'stlar, o'zi yakunlaydigan qilib berdi. Bor 8 millionni, 8 million emas edi, 7 million 800 million 4.5 million plusdamiz. 4.5 million plusda. Na video qisqa bo'lib qolsa sizlarga yoqmayotgan bo'lsa, voy jalla, mana koeffitsient yana. Mana yana koeffitsient to'g'risi 7 bo'ldimi? 7.1 bo'libdi. 03 5 marta minimumda tikaman do'stlar, 5 marta. Bu 4-chisi adashmasam. Endi mana 5. Endi 6 mingga oshiramiz. 06 lar, 03 lar, 06 bo'ldi. 24 ming. Ketdi, olasiz, risk qilib boraveramiz. 12 mingdan olib qo'yaman. Bunga tegmayman degan narsa qilmaymiz. Risk qilib ketaveramiz onasini ko'rsin. 1.5 jicha qo'shsa zo'r bo'lardi. Yana bitta 1.5 bila bermadi. 384 ming azar tekirib qolma, lekin yaxshi yutuqdan ayirma bizni. 05 yo'q, davom etadi. 09 03 juda ham kam. 0 azartcha yonmasin endi, shuncha yutib risk qilib keldik, risk qilamiz endi. Voy jala. Oh, bala. Voy bala, bu 8 koeffitsientda berish kerak endi biz bu bankimiz qaytarib olishimiz uchun. 03 03 shunaqa ham xato qilaman. 7 xato bo'lmasa kerak. Koeffitsient bilan qo'shib tasha 2.6 4 million bo'ldi. Bundan ketaymi?
million pulimiz bor edi. Shuda do'stlar, strategiya zo'r. Xuddi o'zim aytayotgan gap, hammalaringizga maslahat beraman, o'zim amal qilmayman-da sizga. Bo'ldi, 1,5 barobar qilding, 8 milliondan 12 million qilding. Chiqib ket, onasini emsin-da, yana nima kerak? Yana nima kutyapsan? Endi ber. Xo'sh. 9 5 milyon bo'ldi. Yana minimumga qaytib yana kelamiz. Tayyor yutuqni yo'qotdik-da. Bo'ldi, siqilmaymiz do'stlar, o'shani qaytarib olish harakat qilaylik-da. Eplasa bo'ladi. Eplasa bo'ladigan narsa-ku. 03 nazar tegingiz may tursanglar bo'ldi. 768 ming 1,5 milliondan ketdi. 03 boshqacha boshqacha 05 03 bilər. Ay, sukaj, siz oturdun da, yop tvoyu mat. Bled, 12 milyona onayı neyim gör? Nakhoy devam ettirdim. Ben şu 200 milyonun uzun oyunu oturmayayım abi. Minimum da kılıp. Şu an sarı köpü ettirip, boşarıp, köpü ettirip, boşarıp. Sıkı videom uzun kılamızdı. Kuzu koydu. Şu üçün dostlar uzun video soran verildi. Uzun bu kita da uzun. Lekin ben şu kata böyle. YouTube yakışı bugün pek çıkıp gitmedik. 2 milyonlu video bu sen çıkıp gitmek gerekiyordu. Ancha do'stlar, videoni shu yerda yakunlaymiz. Albatta qo'llab-quvvatlab turinglar, qaytib olamiz bu pullarni. Betvinner zo'r. Gap bo'lishi mumkin emas, Betvinnerda emas, aybiyoda hozir tuzganda ayb faqat o'zimda. Chunki to'xtatmadim bergan payt. Zo'r berdi. To'xtatishim kerak edi. Asal bo'lib qoldi, bizda ham xato bo'ladi do'stlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, grafik amatorlar bilan.